eng og'ir operatsiya qilgan kuningiz qaysi biri bo'lgan? Endi eng og'ir deb nimani aytish mumkin masalan? Qaysi operatsiyada qiynalgansiz? Endi operatsiyada Qaysi og'irroq operatsiya o'tgan? Yo'q, bir xil operatsiyalar bo'ladi. 6 soat, 8 soatlab bo'ladi. O'shanda endi jismoniy charchash mumkin, toliqish mumkin aqliy jihatdan. O'shada endi u kunaq ko'p bo'ladi u. Bu operatsiya deb bir oyda nechta og'ir operatsiyalar bo'ladi sizda? Bo'ladi. Bo'ladi nechta? Anvar konkret. 3 ta 4 ta bo'ladi kamida. 3 ta 4 ta. Endi operatsiya har doim ham oson bo'lavermaydi. Texnik qiyinchiliklar bilan bo'ladi ba'zan. Siz aytgan narsalar bo'lmaydi ochgandan keyin ichkarida. Mana bunaqa bo'lganmi? Bemor operatsiyonda yotgan, shunda ochgansizlar, metastaz ko'rgansizlar, yopgansizlar. Bunaqa bo'lib turadi. Endi hozir unaqa narsa ochib yopishlar deyarli yo'q. Chunki hozir laparoskopik xirurgiya, ya'ni bitta teshik orqali kiriladi, video kamerada polni ko'riladi. Bemor yengil uxlatiladi. Ya'ni narkozlar ham hozirgi eng zamonaviy narkozlar gazli. Video kamerada kirib, qorni to'liq tekshirib, shart bo'lsa, o'sha lozim bo'lgan joylardan namuna olinib, bitta yoki ikkita teshik orqali 1 sm, 1,5 sm ikkita teshik qilinadi ko'pi bilan. Bemor shu kuni yo ertasi kuni uyga javob berib yuboriladi. Tekshirasizlar, chiqarib olasizlar. Endi oldin texnik jihatdan yetishmovchilik bo'lgan, o'shaning uchun majbur bo'lganmiz qorinni ochib analiz olishga yoki ochib yopib qo'yishga. Hozir ochib yopib qo'yish yo'q. Ko'ramiz, laparoskopga kiramiz, o'sma tarqagan bo'lsa. Spayka bo'lsa-chi? Spayka bor, polni. Endi ajratiladi u endi. Ajratib 95%, 98% holatda o'sha laparoskop bilan oxirigacha tugatishga harakat qilinadi. Endi bo'ladi u 2-3% holatlarda ochishga to'g'ri keladi. Texnik qiyin bo'ladi, yopishib ketgan bo'ladi, unda majbur ochishga to'g'ri keladi. Unda ham operatsiyadan oldin bemorning uydagilarga tushuntiriladi o'sha narsa. 2-3% holatda ochish ehtimoli bor deb. Demak, u roziligidan bo'lasizlar. Ochib yopish degan narsa yo'q. O'shaning uchun diagnostik laparoskopiya deydi. Hozir qorni kirib ko'riladi, shart bo'lsa analiz olinadi, keyin shunga qarab ximiya yo lozim bo'lsa nur terapiya maxsus lechenlarda oladi bemor. Keyin qachonki o'sha o'smalar so'rilgandan keyin etap operatsiyaga olinadi. Bo'ladi. Anvar Pardabayevich, siz mana konferensiyalarga chiqasiz. Xitoyga ham borib keldingiz. Xitoyda qanaqa statistika? Erta adashmasam, Xitoyda kasallik O'zbekistonga oladigan bo'lsak, endi 100 ming aholiga nisbatan olinadi bu kasallik. Bizga nisbatan 2 barobar ko'p uchrar ekan kasalliklari. Juda ko'p kasalliklar. Masalan, bizda ko'krak saratoni birinchi o'rinda turadigan bo'lsa, ularda masalan oshqozon-ichak saratoni birinchi o'rinda turadi. Chunki oshqozon tartibida, oshqozon yegan ovqatlar tartibida juda achchiq, juda sho'r ovqatlanadi. Me'yor emasda ularda. Achchiq qalampirsiz ovqat yemas ekanda masalan. Qalampirsiz ovqat yemaydi. Keyin shu darajada kasal ko'pligidan mana mammologiya bo'limini oladigan bo'lsak, oddiy o'ng ko'krak bo'limi alohida, chap ko'krak bo'limi alohida qilingan. Rostdan Xitoyda shu darajada kasal ko'p. Endi aholisi ham 1,5 milliard aholi bo'lgandan keyin, конечно, u masalan, nima ajratib qo'yishgan? O'ng bilan chap. Yo'q, o'zini biz ham ayrim bo'ldik. Endi boshqa boshqa davlatda ko'rmaganmiz. Endi sababini bemor ko'p bo'lgandan bo'lishi mumkin. Bemorlar ko'p. Masalan, bitta onkologiya oddiy bitta o'sha provinsiyasining o'zidagi onkologiyani o'zida 2,5 ming ko'ykali shifoxona. Kasal juda ko'p. Juda. Endi past 2,5 barobar bizdan ko'p uchraydi. Ayollarning bo'limida ham shu bachadon bo'yni raki bo'limi, anaqasi bachadon raki bo'limi bunaqa ham ajralib ketmaganmi? Yo'q, ular reproduktiv alohida. Yo'q. Biz endi aylanib chiqdik. O'sha ginekologiyasi alohida, faqat shu mammologiyasida ko'rdik. O'ng ko'krak bilan chap ko'krak alohida bo'lim bor. Gap yo'q lekin. Lekin boshqa Yevropada, menimcha boshqa hech qaysi davlatda bo'lmasa kerak. O'ng ko'krak, chap ko'krak bo'lim degan. Shunaqa narsa. Juda anaqa yo'q bu. Keyin ana qisqacha VPCH haqiga to'xtalib ketsak, endi eng hozirgi dolzarb muammo-ku bachadon bo'yni saratoni. Virus papilloma человека. Shu 16-18 tip yosh o'tgandan keyin o'sha ayollarda bachadon bo'yni chaqirish bo'yicha hozir maktabda 7 yoshdan 9 yoshgacha qizlarni emlayapti-ku. O'sha vaksina haqida gaplashaylik. Qanaqa qaraysiz bu vaksinaga? Biza masalan rekomendatsiya beryapmiz. Beriladi, chunki bu o'z tasdig'ini topgan. Mana Koreyada bundan 20-25 yil oldin boshlangan. Hozir deyarli eliminatsiya deydi, ya'ni kasallik qolmagan, tugaganda ularda. O'sha masalan 25 yil oldin qilgan qizlarda vaksinatsiya.
hozir ularda kasallik uchramaydi. Umuman yo'q, почти eliminatsiya deydi, yo'qotilgan o'sha bachadan bo'yni. Chunki qo'zg'atuvchisi aniq bachadan bo'yinni. O'sha papilloma virusi. O'shaning uchun o'sha virusga qarshi qizlarda emlanganligi uchun immunitet hosil bo'ladi. O'sha immunitet sababli o'sha keyinchalik organizmda o'sha narsa rivojlanmaydi, bachadan bo'yni saratoni. O'shaning uchun Koreyada deyarli bu kasallik uchramaydi. Siz onkolog sifatida tavsiya berardingiz. Endi bu asosan shuning uchun yosh sifatida faqat asosan yosh qizlarga qilinadi-da. Shu 12-13 yoshlik kattalarga ta'sir qilmaydi. Chunki kattalarda isbotlanmagan, tajriba o'tkazilib ko'rgan, effekt bo'lmagan. O'shaning uchun katta yoshdagilarga tavsiya etilmaydi bu vaksina. Qo'zg'atuvchisi aniq kasalliklar bor. Mana bachadan bo'ynida o'sha papilloma virusga qarshi qo'zg'atuvchisi aniq kasallarda, jigarda masalan gepatit B, masalan keyinchalik jigar saratonini keltirib chiqaradigan oshqozon saratonini aytyapti. Qo'zg'atuvchisi aniq buni Helicobacter pylori. Oshqozon yara chaqirib, yara keyinchalik o'sha saraton kasalligi o'tadi. Mana shu kasalliklar xuddi mana davolanib vaqtida virusga qarshi, gepatitga qarshi emlansa, VPChga qarshi emlansa, Helicobacter pyloriga qarshi davolanib yursa, o'sha kasalliklar to'liq tugatish yoki kamaytirish mumkin-da. Yoki o'sha kasallik uchramasligi mumkin. Bu isbotlangan narsa-da. Bu kasalliklar keltirib chiqaruvchisi aniq onkologiyani masalan. O'shaning uchun ham vaksinani onkologlar bemalol tavsiya etadi. Chunki aholi o'zi qo'rqyapti. Menga nechta yozishadi. Mana endi siz o'zingizni qizingizga ham qildirdingiz. Albatta, u zo'r. Bu masalan to'g'ri tushuntirish kerak. Endi bizda sal tibbiyot jihatdan anaqa noto'g'ri ma'lumot yetkaziladi aholiga, o'shaning uchun qo'rqadi hamma. Koreyada, Avstraliyada bu davlat dasturiga kirgizilgan, endi bizga ham kirgizildi. Bu masalan hozir qilayotgan qizlarimiz masalan o'sha effekti kelajakda effekti zo'r bo'ladi, beradi-da. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bu faqat bachadon bo'yni raki VPChga. VPChga qarshi davlat dasturi asosida. Bachadon rakiga emas, tuxumdonlar rakiga emas. Yo'q, faqat bachadon bo'yni saratoniga qarshi. Chunki oxirgi payt ko'p eshityapman, endi xalq yozadi-da, Instagramda ichga yozadi, Telegramga bor, sizda ham Telegramingiz bor, yozadi. Bu vaksina hamma narsaga ta'sir qiladimi deydi. Yo'q dedim. Men agar o'g'limga qilsam bu narsa o'g'lingizga ta'sir qilmaydi deyman. Chunki bu aniq bachadon bo'yni rakiga. Sizni o'g'lingiz bachadon bo'yni yo'q. Sizda reproduktiv sistema boshqacha. Chunki bizda bitta vaksina bo'ldi, mana shu o'sha o'g'ilshadi bo'lib, demak hamma narsaga kelgan deydi. Sal noto'g'ri-da bu ham. To'g'ri. Shuning uchun bu o'rganilgan, tasdig'ini topgan, isbotlangan narsa bo'lganligi uchun o'sha davlat dasturiga qo'yilgan shuncha pul tikib davlat hisobidan. Buni nima deymiz, ota-onalarga to'g'ri ma'lumot berish kerak. O'sha narsani kelajakda effekt beradi. O'sha hozir olayotgan qizlari kelajakda bachadon bo'yni kasalligiga uchrash